Assalomu alaykum, avtobozor obunachilari, hamda YouTube kuzatuvchilari. Mana biz Andijon mashina bozoridan sizlar so'ragan Cobalt'larni, Gentra'larni, umuman Andijon mashina bozoridan kim qanaqa mashina kutayotgan bo'lsa, so'ragan bo'lsa, xudo xolasa barcha so'ralgan mashinalarni birin-ketinlikda e'tiborlaringizga havola etamiz. Hozir bu qismga Cobalt'larni ko'rsatmoqchimiz. Ko'rsatganda ham o'sha yangisidan boshladik. Mana shu ko'rib turgan mashinalar 2022 yiliga tayyor gaz qo'yilgan Cobalt. Bu haligi salondan uyga 0 probegdagi mashina emas. 14 ming probegda uje 2022 14 ming yurib qo'ygan. Tayyor mana bunaqa injektorlik 4-chi pakalikni metan gaz ustanovka qilingan mashina. Ko'rishlaringiz mumkin o'zlaringiz. Bu mashinaning kraskasini toza deb aytib o'tyapti ekanlari. Balonlariga ham e'tibor berasiz. Zavodskoy diska balon 195 60 15 razmerli. O'zini zavodskoy diska balonida. Kraska toza deyildi. Salonni ko'ringlar. Salonda hech qanaqa o'zgartirish yo'q. 14116 km yurgan. Ko'rib turganingizdek, avtomatik korobka mashina. O'zi 22 yillar faqat avtomat chiqqan, mexanikalari 2001'da to'xtatilganda o'zlaringizda xabaringiz bor. Najib polik, chiko shunga o'xshagan narsalari ham yo'q. Lekin gaz qo'yib qo'yilgan, chunki O'zbekiston sharoitida gazsiz yurishni nima deydi? Imkoni qiyinroq, chunki benzinda narxida xabaringlar bor. Yaxshi benzin 10 mingda tepasida. Aka, buni narxi nechi pul endi? 14300 deyapti. 14300 kami bor kelishiladi. Sodasi bo'ldimi? Qancha bermadingiz? Qancha qo'ysa beraverasiz aka? 13700 ga bermadingiz. Kamini qo'ysa berasiz. Telefon nomeringiz berasizmi? 94 kod bilan 003 0660 telefon qila olasizlar. Variant batareya bormi yo'qmi? Naqqa faqat. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar va Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydik. Bizning raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajning rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16 foizlar. Semirtiradiganlar, protein, genolon hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyaptilar. 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekish tashashga yordam beradigan Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Cobalt'ning 2013 yilgi esa ko'ringlarchi oppog'dan mexanika korobkasi. Bu 2-chi pozitsiya aka? 1-chi pozitsiya. 1-chi pozitsiya 2013 250 ming yurgan kraskasi. Ikkita joyda ketmaysiz. Ikkita joy qayeru? Orqa kapot o'rtasi bilan orqa eshigi. Aha, tushunarli. Texnik holatlari yaxshimi aka buni? Motor, xadavoy, korobka, gaz bor, ko'ryapsizlar. Aytib o'tilganidek, birinchi pozitsiya pastoy turmuş sistema, konditsioner yo'q, chunki bu birinchi pozitsiya. Bu texnik holatlari yaxshi deyilyapti. Balonlarga e'tibor berasizmi mana? Pastlarga buni orqasini ko'rsatib, narxini aytamanda. Agar ma'qul kelsa, mobodo egalariga o'zi telefon qilaverasizlar. Gazlar o'rab qo'yilibdi. Mashinaning kraskasini eshitdingiz o'zlaringiz. O'zini ham o'rnida o'zini ham olib qo'yasizmi? O'zini ham. Aha. Yurgani mana 2079 km. Birinchi pozitsiya ko'rib turganingizdek mashina. Narxi nechi bo'ladi aka buni? 8800. Kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Nomeringiz bering. 99 kod bilan 643 9133 9133 telefon qilaverasizlar. Qancha yurganida? 250 ming. Savdosi qanaqa bo'ldi aka? Savdosi bo'lyapti. Gazi bor, 250 ming kraskasi. Nariga orqa
Andijon moshna bozoridan navbatdagi kobalt ko'ringlarchi 2014 yilgi kobalt. Bundan oldin 13-ni ko'rsatgandik. Ko'ryapsizmi, mana paparetga ketyapti hammasi. Yurgani qancha deysiz buni? 207 ming yurgan. Birinchi paysami? Birinchi paysi. Kraska toza. 207 ming yurgan, 2014. 4-chi paketining gaz. Aha, qani bitta ko'rsataylik buni. Bu baronlar yaxshi. Har holda. Aytib o'tilgandek birinchi pozitsiya ko'ryapsizlar. Assalomu alaykum. 207 ming yurgan mexanika korobka birinchi pozitsiya, chexol poliga o'zini davra bo'lgan ekan. Yazış temir ha? Hı hı. Tur koyamız, skoç koyamız mı değil? Yok, tur koyular, yüz göz koyulamız. Hatta sıralama, tanıp. Görüşürüz. Bunu şimdi narkı ne iş bulak ya? 9200 bu hadi yapız, az gün ötürü. 9200, kamı bor, kelişilerde. Kresiyen toza diyorsun, petin oraya tüf gelmiyor mu? Telefon numarası verin, kızık kalla yok musa? 97'lik. 97'de kod bulan? 163. 163. 17-10. 17-10. Telefon kılığa rastlaşık bozları. Peki bozor izi versen. Bugün kança vermez o, kança kostu verir orası? 86'ya soruştu vermez. Kamını kostu biraz daha olasın. Bozor izi versen. 19. yılı kobold ne? Avtomat korobkasi ko'ringlarchi, bundan oldin mexanikalarni ko'rsatgandim, mana sizlarga avtomati. Kraskasini toza, faqat rehtovkasi bor, deyapti egalari. 63 ming probeyda. Ko'rib turganingizdek, mashinaga gaz qo'yilgan, konditsioner avizi bor, chunki bu 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Toza so'raymiz, rehtovkasi qayerda, qanaqa holatda, agar nima bo'lsa ko'rsatib ham qo'yamiz. Bu yo'lda bilmayapti rehtovka. Orqadan ko'rinishi. Aka rehtovkasi qayerda u? Rehtovkasi bor. Makrilada bor, i moyishida bor, anaqa. Ikkita detaldami? Mana shu krilada i orqa moyishida. Eshikda, mana shu eshikda. Kraska emas, rehtovka. Kraska emas, rehtovka deyilyapti. Yevro ekan-da bu? 2 yevro avtomat. 2 yevro avtomat. O'chirib turmang telefoningizni. Rulu ko'tarilib tushadi. 63734 km yurgan avtomat korobka. Bu do'stlar 4 Aziya emas ekan, 2 yevro ekan, o'shancha avtomat korobka. Motor haqida o'ylaringiz yaxshi. Xarajat yo'qmi? Umuman xarajat yo'q. Narxi necha pul? 12 ming kami bor. Kelishiladi. Kelishiladi. Qanchaga bermaysiz? Qancha ko'rsatib beraverasiz? Endi bera olasiz. Bera olasiz. Bera olasiz. Olaveradi. Nomeringizni ayting. Nomerim 99'lik. 99'lik. 976. 976. 3062. 3062. Telefon qila olasizlar. Variant batareya bormi yo'qmi? Yo'q, bank bo'lsa bo'ladi. Bank qila oladi, lekin variant yo'q ekan. Bozoringiz bersin. Ishki bozorda telefon qila olasizlar. Kraska toza, faqat o'sha ikkita mana shu krilar bilan eshigida rektorga bor ekan. 2014-yilgi Cobalt'ning mexanikasi ko'ringlar, oppoq svetida. Hozir mana shu mashinani narx-navosi bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Gaz qo'yilgan, ko'ryapsizlar. Konditsioner avizi bor mashinada. Mashina mexanika korobka. Ikkinchi pozitsiya bu. Ikkinchi pozitsiya. Charm xo. Kraskasi qayerlarida? Tom bilan shopirni eshigi toza. Tomi bilan shopirni eshigi toza. Olgan javob bo'lni. Alko print qilingan ekan bu bola, mexanika korobka gazining emulyatori. Polish qo'lida endi uzun davrda qilingan mashinaga. Motor haqida o'ylay yaxshimi? Go'zal. Yurgani qancha bo'ldi? 220 ming. 220 ming yurgan, motor haqida o'y yaxshi deyilyapti. Kraskasini aytdik. Narxi necha pul deymiz endi aka buni? 7800 deb beraman. 7800 kami bor kelishiladi. Bugun qanchaga bermasiz? Qancha bo'lsa berib yuborasiz? 7.5 ga berib yuboraman. 7.5 bera olasiz. Nomeringizni ayting. 97. 97 kod bilan 39. 39 7312. 7312. Telefon qila olasiz ishki bozori. Andijon mashina bozoridan yana bir 2014 yilgi mashina, mexanika Cobalt 2014.
gaz boshqa bor mashinada i tormoz sistemasi простой, ну, кондиционер бор. Краскасы мына шу капота билан орқа эшигида, мына шу чап томонда орқа эшигида бор дейяпти. Остидаги буни нархини ҳам айтаман, агар мақул келса, телефон қиласизлар. Оша песочный мерс фаралари. Машинаны бу техник ҳолатларини биламиз энди. Балонлари яхши. Олди ҳам. Chevol polidan o'zim davrida bo'lgan ekan. Yurgan 300 qancha dedingiz? 380 ming yurgan. Cobalt ikkinchi pozitsiya mexanika korobka. Motor qadovlar yaxshimi? Xarajat yo'qmi? Ha, yo'q. Narxi necha pul uni? 8.5. 8.5 kami bor kelishiladi. Telefon nomeringizni berasizmi? Ha. Ayting. 99. 99lik. 3li. 93 lik ekan. 99 ekan. Keling. 99 lik. 99 lik. 325. 325. 3350. 3350. Telefon qila olasizlar. Variant batir qilamizmi yoki faqat naqdiyami? Kelisha olamiz. Kelisha olaradi. Bozoringiz bersin. Komentariyada Cobalt'larning mexanikasini o'sha oxirgi chiqqanlardan chiqaring deganlarga mana Andijon mashina bozoridan 21 yilgi mexanika korobkadagi Cobalt'ni oppog'i o'sha o'zimizning xalqimiz suygan svetidan ko'ryapsizlar mashina Andijon mashina bozorida turibdi. Balonlari yaxshi holatda. Hozir sizlarga buni ma'lumotlarini birin ketirlikda e'tiborlaringizga havola etamiz. Xo'p, yurgani 10 ming ekan. 21 yilgi mexanika Cobalt 10 ming 40 km yurgan. Aytilgandek mexanika korobka disk tushadigan magnitofonda hozirgilarda magnitofonchik ekanlar disk tushmaydi yoki umuman tarkibi bilan magnitofoni yo'q. Mana shu mashinani hozir narxini, kraskasini bilamiz. Qani sizlarga ma'qul keladimi, yo'qmi, qimmatmi, arzonmi? Telefon qilib egalardan savdolashishingiz mumkin bo'ladi. Mana orqalarini ko'ryapsizlar. Kraska qanaqa aka? Umuman toza tosh tekkan joyi ham yo'q deyapti egalar, mana oqilani ko'rdilar. Benzinda ekanda aka mashina. Benzin aka. Benzin aka tekdan chiqqandan keyin gaz qo'yilaveradi. Ko'rdinglar? Holatlari. Narxi necha deymiz endi aka buni? Narxidagi 12800 olgan ekan. 12800 kami bor kelishiladi. 21 yil. Demak 12800 so'ralyapti. Albatta kelishiladi, savdolashadigan joyi bor. Faqat naqdga berasizmi, barter bilan kelishaverasizmi? Naqdli sotamlar. Naqdli beriladi. Telefon raqamingizni ayting. 93. 93 kodi bilan 243 243 4683. 4683 telefon qilib raqamlashib bozlari. Qancha bermas aka? Krichka aka. Qanchaga bermadingiz? Mana agar 12 ming so'rayapti. Ha, xaridorlar ham shuyerda 12 ming so'rayapti, bermayapsiz. Kamini qo'ysa berasiz, xolosa. Chiqib bozlar telefon qilib raqamlashlar. Cobalt'ning 2015 yilgisi. Andijon mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. Mokri svetdagi 15 yillik Cobalt. Ko'ryapsizlar, gaz bor, ABS bu yoqda turibdi, i bu yoqda konditsioneri turibdi. Hozir sizlarga mashinani narx-navolarini, kraskasini va shunga o'xshagan ma'lumotlarini aytamiz. Yurgani 128055 km. Korobka mexanika, ko'ryapsizlar, konditsioneri borligini aytdik. Chexol poli endi o'zining davrida qilingan. Aha. Ko'ringlarchi. Spoilerlar yopishtirib qo'yilgan. Ochib yuboringchi. Mana orqadan ko'rinishi. Yo'q, endi ochildi. Cobalt'larning kasali shunaqa yangi yo'lsiz ham shu qazagamigacha ketib qolaveradi shu. Bu mana temir metani yib qo'llar ikkita turgan ekan. Kaltilar qayerlarda yo'qmi? Bormi? Yo'q aka. Kraskasi. Orqa kiriklar bilan yashaydi. Orqa kiriklar bilan ikkita detalda bor ekan. Shunda ikkita detalli kraskasi bor ekan. U endi kaltay bo'lmaydimi, kraska bo'lsa? Qaysi mana shumi? Mana shu bilan bunda. Polnimi bu? Yo'q, bu ham yarim sepilgan ekan. Yarimda, chizuvda pastida. Narxi necha pul buni? 9.5. 9.5 so'ralyapti, kami bor kelishiladi. Variant batareychi? Yo'q, variant yo'q. Naqdga. Qanchaga bermayapsiz buni? Qancha qo'ysa berib yuborasiz? 5000 yo'lingizda? 9.5 deyapsiz. Endi kelishamiz. Kelishiladi. So'rashmadim hali hech kim.
9 kılıçta. 9 kılıçta. Nömrinizi verin. 93. 93 kodu bulan. 411. 411. 3711. 3711. Telefon kılığı arasında. 2013 yılı Kobolt'un kiraskası toz adil yerkeni körülacı Andijon'dan Maluç'un isvetteki Kobolt. Bu haliye filli suya gidip koyamış. Şuna kadar sivetleri Toshkent'de sarıkla boyamazlar. Şu sivette kiraklaşı ruhsat berilgendi. Bundan o bir neçe yıllar oldu. Kondisyoneri var. Gazga itibar verirsen 4. pakaliyini eken. Bu zapravışniye 4. pakaliyini abezi yok eken. 2013 yılı Kobolt. Aslında bunu salonlarda kursatma. Hani makul kese numarını aytaman. Eğer siz telefon kılıp bağlanırsanız mümkün olur. 377.401 kilometr yürüyen masrafası maşinanı kalit özde türüptü bir yola yazın aydık görüntü pakaliyin aligine bir yola bana emulyatör yan türüptü gajı ortasal için yoksa yaşırınca gün okuyan kulun gene ki açıldığına abi yollar. Narkını sorayım ben bunu. Kraskasını toza değişti bizge. Ege 13'te narkı neç bul? 87 ege. 8700. Kemi var. Kemi var. Toza diye yaptı. Petin oraya tükemiyor mu? Petin önceler var. Teşekkür. Hayır adam. Arka eşiği de var. Ege sapaçöyler de var. Telefon numarı zaten. 15. Hazır yine böyle. 93. 411. 411. 3711. 3711. Telefon kolu orası da. Andijon moshina bozorida 2019 yilgi Kobolt'ın mexanikasi oppoqdan ko'ryapsizlar. O'zlaringizdan bunu hozir sizlarga narx-navosi bilan tanishtirib o'taman. Agar ma'qul kelsa telefon qilib bog'lansangiz mumkin bo'ladi. Gaz qo'yilibdi moshinaga, kondisioner abezi bor. Ikkinchi pozitsiya Kobolt. Mana. Oldan ko'rinishi. Balon holatlari yaxshi. 2019 yilgi ishlab chiqarilgan. Shunki ham bo'lgan ekan-a. Ko'raraydi. Farobek yurgan qancha ekan? Alo. 131810 km yurgan 19-yilgi mexanik Kobolt. Shunki aytib o'tirgandik. Mana Bahram aka telefonini ham hozir telefon qilib aytib qo'yaman. Hozir narxini bilamiz uni. Aka kirasiyasi qanaqa buni? Nechta petnos bor uchkasida. Uchkada bitta detalli petna qolgan joyi toza. Ha, bahar 11000 kami bor, kelishiladi. Nomeringiz nechchi edi? 99. 99 deydi. 901. 901. 2543. 2543. Telefon qila olasizlar. Bozor dersa. Yurgan. 2013 yildan beri 159000 yurgan. Kraskasi bitta. Eşiğde var. Eşiğde var yani. Tomunda dışça petnosu var. Tomunda petnosu. İki tane detaylı. İki tane detaylı. Aha. Yürgenlerde uzun iki. Halal. Teşhirtir var. Hani eşitler olsa teşhirtir bu oldu. Yürgenlere halal olacağım ya. Yürgenlere. Hazır. Salon yan köyü daha çok. Hani. 159.872 kilometr. Manitofon zavatsko. Mekanik karopya. Gazın emulyatörü. Maşinanı kırarsa çifol pulları nasıl davrda kılın yana gel. Narxını bilamiz qani mana şu 13 yılgi Kobolt'la ne şu soru şey yaptı gelar oğuz. Anlıyoruz. Hani narxi necha pul ishlar ekan buni? Narxi necha pul aka buni? 9000 ozgina kami bor. 9000 kami bor. Kelishiladi. Ha, kelishamiz. Devo mashinalar yangiroq, barchasi bor. Aha. Nomeringizni ayting.
90'lı. 90 kod bulan. 203. 203. 27. 27. 77. 77. Telefon kılı orasılar. Kança bir imaz bugün? Anca o vaxta bulan telefon kısa debayet bir tedbirgeler. Çünkü inovat yok bu yasılı. Kança bir imaz bugün? 850 diyeyim hadi. Variant batır var mı yok mu? Batır var. Batır var. Variantı yok. Variantı yok.